Bozor qatnashchilarini odatda 3 guruhga ajratishadi. A. Davlat, davlat tashkilotlari va korxonalari. B. Ishlab chiqaruvchilar, xususiy korxona va firmalar. D. Oila, uy xo'jaliklari, iste'molchilar. Bozor qatnashchilari bo'lmuş davlat, ishlab chiqaruvchilar va oila, uy xo'jaliklari, iste'molchilar bozordan nimanidir sotib oladi va nimanidir sotadi. Shu bois bozorda resurslar, tovarlar, xizmatlar va pul mablag'lari tinmay harakatda bo'lib aylanib turadi. Ishlab chiqaruvchilar, korxonalar bir tomondan tabiiy resurslarni, ishlab chiqarish vositalarini, ishchi kuchini bozordan sotib olib, xaridor sifatida qatnashsa, ikkinchi tomondan ishlab chiqargan tovarlar va xizmatlarini, o'zlariga tegishli mulkni bozorga olib chiqib sotib, sotuvchi sifatida ishtirok etadi. Masalan, un zavodi o'zi uchun kerakli bino, tegirmon uskunalari, bug'doyni va ishchi kuchini bozordan sotib oladi. Ya'ni bozorda xaridor sifatida ishtirok etadi. Shu bilan birga, bug'doydan un ishlab chiqarib, uni bozorda sotadi. Ya'ni bozorda sotuvchi sifatida ham qatnashadi. Iste'molchilar, aholi, oila, uy xo'jaliklari o'zlari uchun kerakli xizmatlarni, iste'mol tovarlarini va turli xil mulklarni xaridor sifatida bozordan sotib oladilar. Ikkinchi tomondan aholi o'ziga tegishli mulkni bozorda sotadi. Shuningdek, odamlar turli xil korxonalarda mehnat qilib evaziga ish haqi oladilar. Ya'ni sotuvchi sifatida o'z ishchi kuchlarini sotadilar. Demak, iste'molchilar, aholi va uy xo'jaliklari bozorda ham xaridor, ham iste'molchi sifatida qatnashar ekan.
Davlat. Bozorda davlat, hukumat, jamiyatning boshqaruv organi, tabiiy resurslar egasi sifatida alohida o'rin tutadi. Shu sabab davlat bozorning uchinchi ishtirokchisi sifatida alohida ajratiladi. Davlat ham bir tomondan tabiiy resurslarni, davlat idoralari va mahkamalarining xizmatlarini, turli xil davlat korxonalarida ishlab chiqarilgan tovarlarni davlat mulkini sotsa, ikkinchi tomondan davlat korxonalari ehtiyojlari uchun bozordan tovarlar, xizmatlar va ishchi kuchi sotib oladi. Davlat aholi va korxonalarga o'z idoralari va mahkamalari orqali ko'rsatgan xizmatlari evaziga turli xil majburiy to'lovlar, soliqlar ko'rinishida haq undirib oladi. Masalan, birinchi qarashda aholiga tekin tibbiy xizmat ko'rsatilayotgandek ko'rinadi. Aslini olganda esa bu xizmat uchun har birimiz daromadimizdan chegirib qolinadigan soliq ko'rinishida haq to'laymiz. Shuningdek, bozorning har uchala ishtirokchisi davlat, ishlab chiqaruvchilar va iste'molchilar bozor orqali bir-birlariga pul qarz beradilar va oladilar. Bir-birlarining qimmatli qog'ozlarini sotib oladilar va sotadilar. Shu tariqa bozorning har uchala ishtirokchisi orasida oldi-sotdi jarayoni sodir bo'lib, bozorni davriy ravishda harakatga keltirib turadi. Uy xo'jaliklari, ya'ni iste'molchilar o'zlariga tegishli mulkni, ishchi kuchlarni, ish haqi, maosh, foiz to'lovi va foyda kabi pul daromadlari evaziga davlatga ishlab chiqaruvchi firma va korxonalarga sotadi. Olingan daromadga esa o'z ehtiyojlarini qondirish uchun bozordan kerakli xizmatlarni, iste'mol tovarlarini va turli xil mulklarni sotib oladilar. O'z navbatida davlat bu pullarga o'zi uchun kerakli tovar va xizmatlarni ishlab chiqaruvchilar va uy xo'jaliklaridan sotib oladi. Ishlab chiqaruvchilar esa uy xo'jaliklaridan olgan pullarga yana aholidan va davlatdan kerakli resurslarni sotib oladi va hokazo. Shu tariqa iqtisodiyotda resurslar, tovarlar, xizmatlar va pul mablag'lari tinmay aylanib turadi. Bozor vazifalarini amalga oshirishda bevosita qatnashmasdan, unga yordam beruvchi, xizmat ko'rsatuvchi, korxona, tashkilot va muassasalarning hammasi bitta nom. Bozor infratuzilmalari nomi bilan ataladi. Bozor infratuzilmalariga banklar, sug'urta kompaniyalari, tovar fond va boshqa turdagi birjalar, savdo uylari, bojxona idoralari, hisob-kitob, moliya, huquqiy maslahat xizmati ko'rsatadigan turli tashkilotlar, turli xil maxsus savdolarni tashkil qiluvchi muassasalar va tashkilotlar kiradi. Shunday qilib, bozor qatnashchilari bo'lmish davlat, ishlab chiqaruvchilar va oila uy xo'jaliklari, iste'molchilar bozordan nimanidir sotib oladi va nimanidir sotadi. Shu bois bozorda resurslar, tovarlar, xizmatlar va pul mablag'lari tinmay harakatda bo'lib, iqtisodiyotni aylantirib turadi.